Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Tanishing bugun dasturimizda. Kontrakt pulini to'layotgan ota-onalar uchun yangilik. Endilikda o'qish uchun to'lovdan 12% daromad solig'ini qaytarib olishda yosh chegarasi bekor qilinmoqda. Kuzda qulupnay pishdi. Farg'ona viloyatining Quvasoy tumanidan reportaj. Poytaxt maktablaridagi sanitar holat bo'yicha reyd o'tkazildi. Elektr energiyasi kam xarj bo'lishi uchun energetik menejment tizimini yo'lga qo'yish taklif etilmoqda. Antarktidada muz maydoni rekord darajada qisqarib bormoqda. Xitoydagi Osiyo o'yinlarining navbatdagi kunida ham vakillarimiz medallarga ega bo'lishdi. Oliy ta'lim tashkilotlarida o'qish uchun qilingan to'lov solig'i tortilmaydi. Ya'ni kontrakt summasidan 12% daromad solig'ini qaytarib olish mumkin. Yil boshidan ayni kunga qadar kontrakt to'lovidan 157 mingga yaqin fuqaroga 196.2 milliard so'm daromad solig'i qaytarildi. Farzandining kontrakt pulini to'layotgan ota-onalar uchun ayni yo'nalishda navbatdagi yangilik. Endilikda o'qish uchun to'lovdan daromad solig'ini qaytarib olishda yosh chegarasi bekor qilinmoqda. Avvallari ota-onalar faqat oliy ta'lim muassasalarida o'qiyotgan farzandlarining kontrakti uchun to'lagan mablag'lardan daromad solig'ini qaytarib olgan bo'lsa, keyinchalik imtiyozlar ko'lami kengaydi. 2021 yil oktyabr oyidan kasb-hunar maktablari, kollej va texnikumlarda, o'tgan yil aprel oyidan esa nodavlat maktab va bog'chalarda farzandini o'qitayotgan ota-onalar ham ta'lim uchun yo'naltirilgan mablag'lardan daromad solig'ini qaytarib oladigan bo'ldi. Farzandlarini to'lov shartnoma asosida o'qitayotgan yurtdoshlarimiz uchun yaxshi yangilik. 2023 yil 1 avgustdan farzand uchun yosh chegarasi bekor qilindi. Ota-onalar farzandining yoshidan qat'iy nazar ularning ta'lim olishi uchun to'lagan summasidan 12% daromad solig'ini qaytarib oladigan bo'ldi. Imtiyozdan foydalanish yo'li ikki xil. Ota-onalar o'zlari ishlayotgan joylardagi hisobchilar tomonidan to'g'ridan-to'g'ri oyliklardan o'tkazilganda soliq imtiyozini foydalanishi mumkin. Unda avtomatik ravishda soliq imtiyozi qo'llaniladi yoki o'zlari to'lab borgan bo'lsalar, bu yil to'langan soliqlardan keyingi yilda soliq organlariga ariza bilan murojaat qilib, daromad solig'ini qaytarib olishlari mumkin. Buning uchun faqat ikkita hujjat ilova qilinadi, ya'ni shartnoma va to'lov uchun asos, ya'ni kvitantsiyasi ilova qilinadi. Oyligi to'g'risidagi ma'lumotlar va boshqa ma'lumotlari avtomatik ravishda shakllanishi yo'lga qo'yilgan. Xo'sh, mazkur imtiyozdan kimlar foydalana oladi? Rasmiy ish joyiga ega bo'lmaganlar, ya'ni ular rasmiy soliq to'lovchi bo'lmasa, oyliklarini rasmiy olmagan bo'lsa, soliqlari ham to'lanmagan bo'lsa, to'lanmagan soliq byudjetdan qaytarib berilmaydi. Bu faqat to'langan va daromad solig'idan imtiyoz bo'lganligi sababli yakka tartibdagi tadbirkorlar ham agar daromad solig'i to'lovchisi bo'lmasa, odatda ular qat'iy belgilangan soliq to'lovchisi bo'ladi, ularga ham bu imtiyoz qo'llanilmaydi. Demak, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hozir kunda shu 12% stavkada to'lanadigan daromad solig'i to'langan bo'lsa, byudjetdan qaytarib olish mumkin yoki o'sha to'lov jarayonida, to'lash jarayonida ushbu imtiyozdan to'g'ridan-to'g'ri foydalanishlari mumkin bo'ladi. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, yurtimiz oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan talabalar soni 1 million 50 ming nafarga yaqin tashkil etib, 900 mingdan ortig'i to'lov shartnoma asosida tahsil oladi. Demak, birgina oliy ta'lim olayotgan talabalarning qariyb 90% mazkur yengillikdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bolalar tanovul qiladigan oziq-ovqat mahsulotlari vitaminlarga boy, to'yimli va asosiysi salomatlik uchun xavfsiz bo'lishi zarur. Bugun ana shu normalarga rioya qilinyaptimi? Maktablarda o'quvchilar iste'mol qilishi uchun qanday mahsulotlarga ruxsat berilgan? Muxbirimiz Surayyo Otayeva Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi Toshkent shahar boshqarmasi bilan hamkorlikda Toshkent shahridagi ayrim maktablarda o'tkazilgan reyd tadbirlarida ishtirok etdi. O'rganishlarimizni dastlab Yashnobod tumanidagi 161 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabidan boshladik. Xo'sh, mazkur maktab oshxonasida qanday mahsulotlar tayyorlanmoqda? Ular sanitariya gigiyena talablariga javob beradimi? Aynan shu savolga mutaxassisdan javob oldik. Prokurash komissiyasining ishini o'rganish jarayonida shu narsa ma'lum bo'ldiki, maktab oshxonasida sendvich mahsuloti sodasi yo'lga qo'yilganligi aniqlandi. Sendvich mahsulotlarini ham ko'rdinglar, yarim tayyor holatga keltirib qadoqlab qo'yilgan.
bo'lgan bu holat ham mumkin emas hamda u yerda o'sha go'sht mahsulotiga ishlov birlamchi ishlov berilmagan holatda tayyorlangan. Hamda ovqatlanish zaliga ham o'zgina e'tiroz bildiramiz. Ya'ni bu yerdagi stullarni yuviluvchan qoplama bilan qoplanmaganligi kamchilik sifatida ko'rsatilmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, mazkur maktabda turli xildagi shirinliklar sotilmoqda. Tvorog mahsulotini bulochkalar bilan pishgan holda berish mumkinligi aytilmoqda. Ammo rangli bezaklar bilan ishlov berilgan shirinliklar sotilayotganini qanday tushunish mumkin? Kremli mahsulot. Krem emas deb. Ona yo'q, ona harorat turibdi. Ustidagi narsa. Ustidagi pechenye. Ustidagi narsa. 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 Ushbu mahsulotni tayyorlanish texnologiyasi hamda saqlash sharoiti talabga javob bermaydi. Ya'ni o'sha degida bizda yelim patnoslarni ishlatish mumkin emas. Keyingi nishondagi maktabimiz Yashnobod tumanidagi 255 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. Mazkur maktabda taqiqlangan ichimlik va mahsulotlar sotilayotgani aniqlandi. Aslida talabga ko'ra maktab oshxonalarida gazli ichimliklar, fast food sotish taqiqlangan. Har yili o'quv yili boshlanishidan oldin har bir tuman sanitar epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasining mutaxassislari mana shu turdagi taqiqlangan mahsulotlar, 8 xil turdagi taqiqlangan mahsulotlarni ro'yxatini nafaqat tarqatishadi, balki maktab oshxonasiga indirib va kirash komissiyasini qo'liga berib ketishadi. Lekin mana hozir biz ichkarida ham to'g'risi mana tashqaridan ham ko'rinib turibdi, kolbasa mahsulotlari solingan, oziq-ovqat mahsulotlari, kofe, energetik chaqich, zvachkalar, konfetlar, har xil turdagi gazli, rangli salqin ichimliklarni savdo etilayotganini guvohi bo'ldik. Ming afsuski, maktab rahbariyatini ham va kirash komissiyasini ham hamda firma rahbarini ham ushbu mahsulotlarni sotish mumkin emasligi to'g'risida ma'lumotlari mavjud. Bilamizki, maktablarga tez buziluvchi to'rt mahsulotlarni olib kirish qat'iyan man etiladi. Ammo tasvirga olish jarayonida oshxona muzlatkichida bunday mahsulotning saqlanayotganligiga guvoh bo'ldik. Tumandagi mazkur maktabda ham ruxsat etilmagan oziq-ovqat mahsulotlari tayyorlanayotgani va sotilayotganligiga guvoh bo'ldik. Maktab oshxonasi gigiyena talablariga javob bermaydi. Xo'sh, bu yerda bolalarning salomatligini kim o'ylaydi? Ertaga qaysidir bola ovqatdan zaharlansa, bunga kim javob beradi? Sosiska. Sosiska ham mana qarang, yarimta. Buni iste'molga bermaysiz uzi? Mana. Qaynatib ishlatish mumkinmi sosiska? Mumkin emas. Kolbasa mahsulotlari mumkin emas. Ichiga kotlet qilib bering mana. Ha, bundan nima kerak? Nima oziqqa oladi bola? Nima oziqqa bir butun hammasi bir. Go'sht qilib bola yegan narsasidan oziqlansin. Tanaffusda chiqib sizga u narsa yeb keyingi darsga kirganda qorni to'q bo'lsin. Reyd tadbirlarini o'tkazishdan maqsad esa bu kabi noxush holatlarning oldini olishdan iborat. Surayyo O'tayeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Davom etamiz. Kuzda qurib ne pishdi? Aniqroq aytadi bo'lsak, mamlakatimizda Italiya texnologiyasi va innovatsion g'oyalar orqali yilning to'rt faslida ham qulupnay hosilini olish tajribasi amaliyotga tatbiq etilyapti. Muxbirimiz Gulnora G'iyosova Farg'ona viloyatining Quvasoy tumanidagi qulupnay plantatsiyasi misolida ayni mavzuni davom ettiradi. Mazasini qarang buni. Ushbu plantatsiya Quvasoy shahrida tashkil etilgan 50 sotixlik manzilda dehqon mirishkorimiz tomonidan 10 xil turdagi qulupnaylar parvarishlanyapti va 10 sotixdan ushbu mavsumda 100 millionga yaqin daromad olindi. Izlagan imkonini topadi Ro'ziboy aka ham bugun nafaqat bahor yoki kuzda, balki yil to'rt faslida qulupnoydan mo'l hosil olmoqda. Buning asosiy omili esa shu yo'nalishdagi innovatsiyalardan foydalanishdir. Ustozimiz Franco Zettini topdi italiyalik. Topib gaplashib shunaqa qilsak, bo'ldi ko'chalar bor, chotamizda ko'chalarni olib kelib, shu usullarni o'rgatdi. Internetda ham top bor, Rossiyada qilishar ekan, chet elda qilar ekan. Xuddi shu uslublarni qilib yo'lga solib, mana Xudoga shukr, daromadlari ham Xudoga shukr zo'r. Qulupnoyning dunyo miqyosida 50 dan ortiq turi mavjud. O'zbekistonga kirib kelayotgan yangi navlar orqali unumdorlik ortib, yil davomida ushbu mahsulotdan hosil olish imkoniyati yaratildi.
Umid aka, demak, agrobloger sifatida siz bevosita Farg'ona viloyatida juda ko'p bu kabi innovatsiyalarga guvoh bo'lgansiz. Bu yerni o'ziga xosligini nimalarda ko'rdingiz? Juda ko'p dehqonlar bilan suhbatlashaman, aynan agrobloggerlik sohasida shu faoliyatimizda. Bu yerdagi ayniqsa mana shu Quvasoy shaharchasida iqlimiga, yerlariga mos kelgan mana shu xulpinoylarimiz Yevropa texnologiyasi bo'yicha O'zbekistonimizda yangi innovatsion hisoblanadi. Ya'ni dehqonlarimiz hozirda bu 7 xil, 10 xildan ortiq yangi navlarni olib kelyapti. Bu serhosilligi bilan, erta pisharligi bilan alohida bir o'ringa ega. Qanchaki dehqonlarimiz hosilni ertaroq pishiradigan bo'lsa, yaxshigina narxlarga sotishlari mumkin bo'ladi. Qulupnoy darmondorlarga mo'l ekanligini mutaxassislar e'tirof etishadi. Ayniqsa C vitaminga boy bo'lgan mahsulot yurtimizning quyoshli havosida pishib yetilishi yanada xushta'm bo'lishiga va shifo xususiyatlarining ortishiga sabab bo'lishi tabiiy. Mamajonovlar oilasi bekasi Gulshodaxon opa esa qulupnoy terish ham inson organizmi uchun foydali ekanligini ta'kidlaydi. Qulupnoy pishgandan keyin hamma charchoqlaringiz, qiynalganlaringiz bilinmaydi. Çünkü qulupnayda terishda o'zini zavqi bor. Qulupnayda katta kichigiga qaraymiz. Kattasini alohida teramiz. Maydasini alohida teramiz. Quvasoy shahrida yetishtirilayotgan mahsulotlar bugun ichki bozorga yetkazilmoqda. Endi Mirishkor dehqonning maqsadi ushbu Oqtosh qishlog'ida qulupnaychilik klasterini yaratishdir. Dasturimiz davom etadi. Ma'lumki, respublikamiz bo'ylab obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida hududlarni jinoyatdan xoli hududga aylantirish tajribasi bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Mazkur yo'nalishdagi tadbirlar 5-sentyabrdan boshlab poytaxtimizdagi Olmazor tumanida ham tashkil etildi. Maqsad tumanda jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklar hamda jinoyatchilikning barvaqt oldini olishdir. Xavfsiz hudud tajribasi bo'yicha olib borilayotgan ishlarda 112 nafar profilaktika inspektori ishtirok etmoqda. Ayni davrga qadar o'tkazilgan tadbirlarda 496 nafar fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Jumladan 23 ta sovuq qurol, ya'ni tig' olib yurish holatlari aniqlanib, ulardan 5 nafariga nisbatan ma'muriy choralar ko'rildi. 5 nafar profilaktik hisobda turgan giyohvandlar va spirtli ichimlikka ruju qo'ygan shaxslar davolanishga yotqizildi. 19 nafar shaxslar sodir etgan huquqbuzarliklari uchun profilaktik hisobga olindi. 6 nafar yashash joyiga ega bo'lmagan, nazoratsiz yurgan bolalarga aniqlanib, ularga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirildi. Olmazor tumani ko'chalarida harakatlanayotgan transport vositalarini tekshirish jarayonida haydovchilar avtotransport vositalarining davlat raqam belgilarini o'zboshimchalik bilan yechib olgani hamda turli xil vositalar bilan berkitgani aniqlandi. Shuningdek, avtomobilini ochiq holda qarovsiz qoldirib ketgan fuqarolar ogohlantirildi. Mashina sizdanmi? Mashinan kalti joyda. Derazasi ochiq, oynalari ochiq. Shoshilganingizda ehtiyot bo'ling, har xil holatlar bo'lishi mumkin. Mashinani minib ketish, o'g'irlab ketish holatlari bo'lishi mumkin. Tuman hududida xonadonlarni, savdo do'konlari va boshqa obyektlarni qo'riqlash pultiga ulash bo'yicha ham Ichki ishlar boshqarmasi va Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati bilan hamkorlikda targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Ayni jarayonda 111 ta ariza olindi. Hozirda 9 ta xonadon va 4 ta obyekt qo'riqlov pultiga ulandi. Xavfsiz hudud tadbirlari davom etmoqda. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirda O'zbekistonda yoddan qisligi tarqalish darajasi 1% ni tashkil etmoqda. Bu ko'rsatkich har 3 ta odamning birida yod yetishmasligi degani. Bilamizki, yod mikroelementini inson organizmi ishlab chiqara olmaydi. Aynan shu sababli ham uni faqat tashqi muhit orqali qabul qilish mumkin. Xo'sh, har bir organizm uchun muhim bo'lgan mazkur mikroelementga kunlik ehtiyoj miqdori qancha? Yod tanqisligi esa nimalarga olib kelishi mumkin? Muxbirimiz ushbu savollarga mutaxassisdan ma'lumot oldi. Yod salomatlik uchun zarur elementlar sirasiga kiradi. Salomatligimiz uchun muhim sanalgan yodning inson organizmi uchun bir kunlik o'rtacha me'yori 100-200 mikrogramni tashkil qiladi. Uning tanqisligi qalqonsimon bez faoliyati bilan bog'liq kasalliklarni keltirib chiqaradi. Ma'lumotlarga qaraganda, hozirda dunyo bo'yicha 600 milliondan ortiq odam endemik buqoq va qalqonsimon bezning boshqa kasalliklardan aziyat chekmoqda. Shu bilan birga 1,5 milliard inson yod tanqisligi kasalliklari rivojlanish xavfiga ega. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, dunyoda qalqonsimon bez kasalliklarining ko'payishi yiliga 5% ni tashkil etyapti. Yod tanqisligi sababli ko'p kasalliklar rivojlanadi. Ayniqsa buqoq kasalliklari. Qalqonsimon bezi gormoni ayniqsa bolalarni to'g'ri rivojlanishi,
ularni intellektual to'g'ri rivojlanishi, nafaqat bo'yni to'g'ri o'sishi, balki aqliy jihatdan intellektual to'g'ri rivojlanishi uchun ham juda kerak bo'lgan hisoblanadi. Yod yetishmasa qalqonsimon bezimizani qiynalib gormonlarini yetarli miqdorda ishlab chiqarilmasligi bu etelik bolalarimizni yalqov bo'lib qolishligiga, dangasa bo'lib qolishligiga, maktabda o'qishiga, o'zlashtirishi pasayib qolishiga, xotirasi pasayishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu o'rinda savol tug'iladi. Inson organizmida yod yetishmovchiligini bartaraf etish uchun qanday mahsulotlarni iste'mol qilish zarur? Xurmo mahsulotida juda ham olmadi. Lekin ularni agar biz yod tanqisligimizni bartaraf qilish uchun yedigan bo'lsak, kuniga kilolab yeyishimiz kerak. Har doim ham bolalarimiz unaqa kilolab faqat shu olmani yoki faqat shu xurmoni kilolab yeyishi juda ham mushkul. Mamlakatimiz yod manbayi hisoblangan dengiz va okeanlardan uzoqda joylashgan. Bundan tashqari kuzatilayotgan ekologik muammolar ham atmosferaning buzilishiga sabab bo'lmoqda. Bu esa o'z navbatida inson organizmida yod moddasining yetarli bo'lgan miqdordan kamayib ketishiga olib keladi. Shu o'rinda aytib o'tish joiz, mutaxassislar dengiz mahsulotlari, sut, yod moddasi qo'shilgan osh tuzi, xurmo, yong'oq kabilarni muntazam ravishda iste'mol qilishni tavsiya qilishmoqda. Dasturimiz davom etadi. Joriy yilning 26-sentabrdan boshlab mamlakatimiz bo'ylab professional ta'lim muassasalarida o'qish istagida bo'lgan yoshlar uchun test sinovlari boshlandi. Mazkur tadbirlar ham adolatli, shaffof o'tishini ta'minlash uchun barcha zarur choralar ko'rildi. Nukus shahrida bo'lib o'tayotgan jarayonlar tafsiloti muxbirimiz lavhasida. Hozir kunda Qoraqalpog'iston Respublikasida jami 49 ta professional ta'lim muassasalari mavjud bo'lib, ulardan 22 si kasb-hunar maktablari, 9 tasi kollejlar hamda 18 ta texnikumlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ushbu ta'lim muassasalarida tahsil olish istagida 10 mingga yaqin yoshlar joriy yilda o'z hujjatlarini topshirishgan. 26-sentabrdan Nukus shahridagi 2 ta binoda, shuningdek 4 ta tumanlardagi ta'lim muassasalarida test jarayonlari qizg'in boshlab yuborildi. Sinovlar asosan 2 ta asosiy fan hamda 3 ta qo'shimcha fanlarda o'tkazilmoqda va abituriyent 3 soat vaqt davomida savollarga javob berishi kerak. Xo'jayli tumanidan keldim, huquqqa topshiruvga. Maktabgacha ta'limga topshirdim. Kunduzgi ham ishlab, ham o'qishga. Kelajakda tarbiyachi bo'lmoqchiman. Grant asosida kirdim deb o'ylayman. Test jarayonlarining ochiq, adolatli o'tishini ta'minlash uchun barcha zarur qulayliklar yaratilgan. Ma'lumot o'rinda aytib o'tish joiz, kechki, sirtqi hamda dual ta'lim yo'nalishlari bo'yicha o'quvchilar test sinovlarisiz qabul qilinishi belgilangan. Barcha sharoitlar yaratildi. Mana o'zingiz ko'rib guvoh bo'lib turganingizdek, ichimlik suvi deymizmi, yoki masalan ruchka deymizmi, abituriyentlarni kiritishda shaxsni identifikatsiyalash vositalari orqali kiritildi. Bu jarayon davom etadi. Test sinovlari 30-sentabrga qadar davom etadi. Abituriyentlardan 8 mingdan ortig'i davlat granti asosida o'qish imkonini qo'lga kiritadi. 3 mingdan ziyod yoshlar uchun esa to'lov shartnoma asosida tahsil olish imkoniyati yaratilgan. Amina Qurboniyazov va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar. Davom etamiz. Suv, gaz va elektr energiyasi birlamchi hayotiy zaruriyatlarimiz, ehtiyojlarimiz manbalaridandir. Ulardan foydalanar ekanmiz, albatta haqqini to'lab borish borasida kam xarjlikni istaymiz. Albatta. Energetika vazirligi mas'ullari bu borada energetik menejment tizimini samarali yo'lga qo'yishni taklif etmoqda. Xo'sh, bu qanday tizim? Uning afzalliklari nimada? Mavzuni Azizaxon Ilosxonova davom ettiradi. Ko'plab davlatlar qatori O'zbekistonda ham katta hajmda energiya talab qiluvchi ishlab chiqarish korxonalarining ko'payishi va muttasil o'sib borayotgan aholi soni ortidan energiya manbalariga bo'lgan talab keskin oshyapti. Energetika vazirligi mas'ullari ta'kidlashicha, mamlakatimizda davlat tomonidan ajratilayotgan subsidiyalar evaziga energiya narxlari bir me'yorda ushlab turilgani bilan uning tan narxi o'smoqda. Shu sabab energiya menejmentini samarali yo'lga qo'yish dolzarb bo'lib boryapti. Oddiyroq aytadigan bo'lsak, agarda sizda samaradorlik yuqori bo'lsa, kerak bo'ladigan resurslarga xarajatingiz kamroq bo'ladi. Agar gaz, elektr, boshqa zaxiralar haqida gapiriladigan bo'lsa, siz 1 kilovat soat elektr energiyasini foydali sarflashingiz uchun siz 2 kilovat zaxiradan foydalanasizmi, balki 1.5dir, undan kamroqdir. O'sha samaradorlik hisobiga sizning resurslaringizdan foydalanish kamroq bo'ladi.
ham kapital harajatlari kamayadi. Hozirda bir qancha rivojlangan mamlakatlarda energiya tejamkorlik bo'yicha alohida tizim shakllangan. Masalan, Yevropada energetik menejment tushunchasi bo'lib, uy xo'jaliklari energiya resurslarini sarflashda turli zamonaviy vositalar va usullardan foydalanishadi. Turli tariflar, energiya tejash dasturlari, uni kamroq ishlatish, uydagi energiya sarfini real vaqt rejimida ko'rib turish singari usullar tobora ommalashib bormoqda. Aytaylik, bizda gaz zaxirasi ma'lum bir muddatga deyilgan. Agarda biz undan samaradorlikni oshirsak, muddat 2 barobarga oshishi mumkin. 2 barobar samaradorlik, 2 barobar ko'proq muddat ketadigan zaxiralar. Shu asnoda chora-tadbirlar ishlab chiqish mumkin. Xususan O'zbekiston binolari uchun toza energiya degan loyiha oborilyapti. Hozir tarmoqlararo energiya tejamkorlik jamg'armasi tomonidan oborilyapti. Ushbu faoliyatda binolarda energiya samaradorlikni oshirish va qaytarilguvchi energiya manbalaridan foydalanish bo'yicha loyiha amalga oshiriladi Jahon banki bilan hamkorlikda. Mutaxassislarning fikricha, energiya resurslari, ya'ni suv, gaz, elektr energiyasi sarfini uy xo'jaliklari darajasida qat'iy nazorat qilish, energiya menejmentini oila byudjetining asosiy shartiga aylantirish orqali mamlakat miqyosida 30-40% tejamkorlikka erishish mumkin ekan. Azizaxon Ilyosxonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Yurtimizda yoshlar masalasiga oid 100 dan ortiq qonun hujjatlari qabul qilinib, yoshlarning bilim olishi, mehnat qilishi, iste'dodlarini ro'yobga chiqarish uchun sharoitlar yaratilmoqda. Birgina misol, yangidan joriy qilingan yoshlar yetakchilari lavozimi orqali 2,5 mingga yaqin yigit-qizlarga 5,2 trillion so'm kredit mablag'lari ajratildi. Bugungi kunda yoshlar siyosatida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. O'zbekiston umumiy aholisining 62.8% yoshlar. Ular esa mamlakatimizning eng katta boyligi. Ertangi kunimiz egalarini ta'lim va kasb-hunarga yo'naltirish, bo'sh vaqtidan samarali foydalanish, muammolarini o'rganish asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Shu sababli 2022 yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli qaroriga asosan har bir mahallada yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etildi. Bu orqali qariyb 10 mingga yaqin mahallada o'g'il-qizlar bandligi ta'minlandi. O'zi umuman olganda yoshlar yetakchisining vazifalari nimalardan iborat? Har bitta mahallada yoshlar yetakchilari faoliyati yo'lga qo'yildi. Hozirgi kun kelib, bular soni 9444 ta nafarni tashkil etadi. Birinchi navbatda uyma-uy yurib, xatlov qilib yoshlarimizni ijtimoiy holati, sog'liq holati, ta'limdagi bandlik holati kabi savollarga javob berib, uni elektronlashtirib, ya'ni yoshlar balansini shakllantirdi. Bundan tashqari, yoshlar yetakchilarining asosiy funksiyalaridan bittasi bu yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish. Yoshlar yetakchilari ishtirokida amalga oshirilgan ishlarni raqamlarda ko'rib chiqamiz. Yoshlarning ijtimoiy muammosini hal etish va bandligini ta'minlash uchun 525 ming yoshga yoshlar daftaridan 892 milliard so'mlik yordam ko'rsatildi. 97 ming talabaga esa 275 milliard so'm to'lov shartnoma mablag'lari qoplab berildi. Bundan tashqari 55,5 ming nafar yigit-qizlarga 550 milliard so'mlik asbob-uskunalar va mehnat qurollari ajratildi. Xo'sh, mamlakatimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shib kelayotgan yoshlar yetakchilari qanday imtiyozlarga ega bo'lmoqda? Yoshlarning eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlariga qarab, har chorakda ularni oylik ish haqining yarim barobarida mukofot pullari belgilandi. Davlatimiz rahbari yuksak baholab, ularda 11 nafariga davlat mukofotlari taqdim etildi. Bundan tashqari, yoshlar yetakchilarimizni o'sha chet el safarlariga biz jo'natish amaliyotini yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi kunda 20 dan oshiq yoshlar yetakchilarimiz o'sha chet el tajribasini o'rganish uchun, o'zini tajribasini boshqa davlatlarga ulashish uchun o'sha chet el davlatlariga borib kelmoqda. Endi esa har jabhada tashabbuskor, qobiliyatli hamda mehnati bilan yurtimiz ravnaqiga hissa qo'shayotgan, ya'ni nogironligi bo'lgan yoshlarga davlat tomonidan taqdim etilayotgan imkoniyatlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Yoshlar ishlari agentligi orqali nogironligi bo'lgan yoshlarga o'zini o'zi band qilish, ularni tadbirkorlikka jalb etish, kasb-hunarga o'qish uchun subsidiyalar ajratilmoqda. Shuningdek, xorijiy tillarni o'rganish, nodavlat ta'lim tashkilotlarida o'qish xarajatlarini qoplashda ham yordam ko'rsatilmoqda. 2022 yil 1-avgustdan boshlab arizalar qabul qilinish boshlangan. Subsidiyalarni olish uchun murojaat qilish juda ham oddiy, oson. Uyda o'tirib, telefonida, noutbukida, kompyuterida o'tirib, yagona interaktiv davlat xizmatlari orqali
bemalol qiynalmasdan murojaat qoldirishlari mumkin fuqarolarimiz, ya'ni nogironligi bo'lgan yoshlarimiz. Ma'lumotlarga qaraganda, joriy yilning 10-yanvaridan 10-sentyabrga qadar 1,5 mingdan ortiq nogironligi bo'lgan yoshlar tomonidan arizalar kelib tushgan. Ulardan 511 nafari o'qish xarajatlarini qoplash, 952 nafari mehnat qurollarini sotib olish hamda 63 tasi yashash va transport xarajatlarini to'lab berilishi haqida. Ushbu murojaatlar atroflicha o'rganib chiqilib, 4 milliarddan ortiq subsidiya mablag'lari ajratilgan. Bundan tashqari yoshlar daftari orqali minglab nogironligi bo'lgan yoshlarimizga biz asbob-uskunalar ajratayapmiz. Ularni zamonaviy kasblarga o'qityapmiz. Shu bilan bir qatorda bugun yangi loyihalarimizdan biri inklyuziv turizm loyihasini biz yo'lga qo'yganmiz. Ushbu loyiha orqali mamlakatimizning diqqatga sazovor bo'lgan tarixiy obidalarga sayohat qilish tizimi joriy etildi. Yuqorida keltirilgan raqamlar, ma'lumotlar dengizdan tomchi. Yurtimizda bo'layotgan har bir islohot, har bir o'zgarishlarning tub zamiri ertangi kunimiz egalari bo'lgan yoshlarga imkoniyatlar eshigini ochishga qaratilgan. Yaratilgan sharoitlardan samarali foydalanib natija ko'rsatish esa o'g'il-qizlarimizga bog'liq. Sojida Shernayeva va Jahongir Qosimov, Yoshlar. Xitoyda Osiyo o'yinlari qizg'in kurashlar bilan davom etmoqda. Musobaqaning navbatdagi kunida ham vakillarimiz medallarga ega bo'lishdi. Jumladan, ular orasida taekvondo bo'yicha olimpiada chempioni Ulug'bek Rashidov oltin medalni qo'lga kiritdi. Navbat sport xabarlariga. Xanjoudagi Osiyo o'yinlarida 4-chi kun bellashuvlari davom etmoqda. Musobaqaning navbatdagi kunida reglamentga ko'ra 47 ta medallar jamlanmasi o'z egalarini topdi. Delegatsiyamiz a'zolari kun davomida suzish, qilichbozlik, gimnastika, dzyudo, shaxmat, o'q otish, taekvondo, boks musobaqalarida chiqish qilishdi. Hozirga qadar o'tkazilgan bellashuvlar sarhisobiga ko'ra taekvondo bo'yicha olimpiada chempioni Ulug'bek Rashidov zafar quchib Osiyo o'yinlarining oltin medalini delegatsiyamiz hisobiga qo'shib qo'ydi. U yarim finalda Janubiy Koreyalik Hojun Jinni mag'lub etdi. So'nggi hal qiluvchi final bahsida esa Iordaniyalik Abdul Karim Zayd bilan kuch sinashib raqibidan ustun keldi. Yana bir taekvondochimiz Feruza Sodiqova esa 67 kg vazn toifasida kumush medal egasiga aylandi. Bundan tashqari Osiyo o'yinlari doirasida gandbol bo'yicha erkaklar va ayollar terma jamoamiz musobaqadagi ikkinchi o'yinini o'tkazdi. Afsuski mazkur bellashuvlar biz uchun muvaffaqiyatsiz yakun topdi. Shaxmatchilarimiz ishtirokidagi bahslar ham kun davomidagi eng e'tiborli musobaqalardan bo'ldi. Jumladan ularda Nodirbek Abdusattorov kumush medalni qo'lga kiritdi. Javohir Sindorov bronza medaliga ega aylandi. Shuningdek, shaxmatchilarimizdan Umida Omonova ham delegatsiyamiz hisobiga kumush medalni taqdim etdi. Osiyo o'yinlarida hisobimizga navbatdagi medalni dzyudochilar qo'shib qo'yishdi. Sportning ushbu turi bo'yicha aralash jamoaviy dasturda finalga chiqqan hamyurtlarimiz Yaponiyaga qarshi bahsda umumiy 4-0 hisobda mag'lubiyatga uchrab, kumush medalga sazovor bo'ldilar. Afsuski, qilichbozlikning rapira yo'nalishidagi jamoaviy kurashlarda erkaklar terma jamoamiz chorak finalda Xitoy vakillariga mag'lub bo'lishdi. Guvohi bo'layotganimizdek, Osiyo o'yinlari qizg'in kurashlar ostida davom etmoqda. Unda qayd etilayotgan qolgan natijalar bilan esa navbatdagi dasturlarimiz orqali tanishtiramiz. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqlar rivojini yangi davr ko'rsatadi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.